Assalomu alaykum, hammaga. Siz bilan kardinal Pabak. Yaxshimisizlar, tuzilmisizlar, tinchmisizlar? Bugun bir obunachimiz profillarda 200 ta kes ochishga harakat qilamiz. Qani ko'ramiz, nimalar beradi-yu, nimalar bermaydi. Mifiklar, legendarkalar, lediklar chiqarishga harakat qilamiz. Faqat chiroyli kontentlar, chiroyli open keslar faqatgina YouTube'dagi kardinal PUBG kanalda bo'ladi. Shunda birinchi bo'lsanglar, bizni birinchi ko'rayotgan bo'lsanglar, shunda kanalga o'tib, obuna bosib, like bosib qo'yamiz. Poddershka berayotganlarga oldindan kattakon rahmat. O'zbekam bir-birini poddershka qilsin, okelar, opalar, singillar, rahmat. Etgancha yaqinda mana shu YouTube kanalda RPL konkurs bo'ladi, 10 ta. Barchalarni kutaman, shunda obuna bosib qo'yinglar, shu keyingi anaqalik o'tkazib yubormanglar, RPL konkursi o'tkazib yubormaslik uchun. Shunda YouTube kanalda obuna bosib qo'yinglar. Hammalarga rahmat. Demak, biz boshladik. Obunachimiz profillari 103 ta prepass yashik, 63 ta klassik yashik va 65 ta premium yashik jamlangan. Hozir hammasini birin-ketin ochishga harakat qilamiz. Demak, boshladik. Birinchi, davayte prepassdan boshlaymiz. Oh, mash mifklarni ochishga harakat qilamiz. Demak, ketdi. Birinchi o'ntalik boshladik. Aytgancha, eng arzon UC Telegramdagi Cardinal Pabuk Telegram kanalda silkas aksiyasida bo'ladi. Eng arzon va tezkor, unutmanglar. Wow. Vremeni. Nima deyishni bilmayman, lekin zo'r tushdi. Просто vremeni. Ketdi, yisho. Yana vremeni, legendar qilib normalni tushyapti. Просто vremeni. Vremeni parashyut. Vremeni yana keyin, voh, uchta. Voh, просто nima uchun vremeni? Просто anaqa, dayte propusti. Ay. Ну да. Давайте маш мификни олейлу. Давайте мификни олейлу. УАЗик олейлу. УАЗик. Давайте УАЗик. Давайте мифик. Давайте рюкзак. Давайте кетту. Пропустит. Рахмат. Бош бер вот фақат. Ну да, давайте биттеликтен 10 ta ochib ko'ramiz, nima berarkin. 1 2 3 4 5 6 Ay, молодцы! Easy! Bitta legendarni kim oldi? Всё, времени deyman. Полныйга oldik. Bitta legendarni kim? Easy. Dayte. 6 ta bo'ldi. Vot 7 8 9 10. Bitta legendarni kim tushirdik? Albatta videoga like bosib, obuna bosib qo'yamiz. Kardinal sizlar uchun harakat qilyapti. Masalan, ham ozgina like va obuna bilan poddershka qilib qo'yamiz. Времени, блин. Давайте дом айтамыз. Эткенче, энг арзон UC Телеграмдеги кардинал PUBG каналда. Силкас апсиянеды бор. Энг тескор, энг арзон. Кырып көрселе болады. Блин, ниште времени бер бор ватты. Аффикет. Просто... Man tushunmayapman nima uchun bunchalar narsalar. Dayte bittalikdan 5 ta ochamiz. 1 2 3 4 5 Ay bilit! Просто кайф. Boshini ham oldik. Hozirgi legendarni kelmaydi-yu. O'shani boshini ham oldik bittalik ochib. Просто vashe kayf. Nimaga anaqa tanqillatib chiqarmayapti, ham dush qilib chiqarmayapti. Просто chiqarib beryapti-da. Ну, просто кайф. Boshini ham oldik, kiyimini ham oldik. Endi polni bo'ldi, narsalari juda ham zo'r. Demak, biz davom etamiz. 10 talik. VSS VSS chiqdi. Времени. Мифик, давайте дай мифик, братан, по-братски. Кетту.
yoxdur. İlk de legendarın inerisi oldu. Başı ve badan. Değil mi? Vremini. Все, окей, сымыз тугеді, сақсы да ошы, сақсы да қолды. Қоз, яна бітті мифик түшіру берді, а бітті әлікті. Ай. Буратино. Парашют. Мификский серебро, яна серебро. Купончик. Ага. И танге чеге очі орана, узур. Хош, нема оламыз. Hazır kimini çıxarı berədi dəmən şu iplos boru. Davayçı uçtə. Davayçı uazik olamızı. Davayçı uazik. Mə bu bilə mamını bermənimə bosayam. Çünki bunu aldik. Davayçı buraçina ber. Buraçina ber yok ki uazik ber. Davayçı. Kettim. Buraçina. Easy. Xoş. Devam etirəmizi. Davayçı badanını ber. Yok uazik ber. Davayçı. Berdik o bunu. Davay uazik. Afiyet. Bulanı berdik o. Nu, çubu. Koramız zımarlar berdi. Hoş. Kim ne aldık? 2 Mart aldık bunu. Ve Buratino okalasını aldık. Pon listige. Yakşı. Hoş. Ve bir yerden nima aldık? Mana bunu vremini aldık, 3 günlük 2 skiller aldık, VSS'ge skin aldık, mana bunge skin aldık, bu bar eken oldu. Düşünürlüğü bu bar. Devam etirəmiz. Xoş. 66'da lednik yaşık. Yetib geldi, lednik yaşık yem yetib geldi. Mən şu joyda şunu da like basma gelinler, abone basma gelinler. Şunu da like basıp, abone basıp qoyamız. Pabratski işte. Badir Şeyh'i var şöyle başka korsan bolardım. Silah için şuna kadar çoraylı content bu attı. Open case bu hama streamerlayım, hama youtuberlayım klur miydi. O şey için şunu da Badir Şeyh'i var şöyle cüda korsan bolardım. Silah kodken Badir Şeyh'e mange motivasyonu beredim. Yana da şuna kadar kopro videolar çıkarışı hareket kılama. Bize gel nüme kere albatta konechne lednik. Davayçi. Lednik yok eken ozu. Kakras davayçi orta lednik. Olamaz ha kudu okulası davayçi. Bitti lednik berasan, iyi bitti mifiçski kini berasan. İş ona mı orta, davay. Basıp dişiyle, şu da bir iş gereği, doğru. Dayıcı, bitti ontalik, boşladık. Propustit, почему? Yumpi, aha, yumpi bilemem kimli olduk. Düşünürlük, bez propusk, davay. RP kotarlı vakti, все. Davay. Yaxşı narsalardan çıxar orta. Xoş. Tuş. Qana? Всё. Легендарный Ким. Сир Ким. Ай, Лаклинка. Ким. Юмпишка. Ay, davayçı işo, yana biteli mifiçski ber var, davayçı mifiçski dayı, mifik lan basamsa. Mifik. Davayçı. Mabu. Kettu. Tış. Propustit. Aha. Rükzak. Skavarotka. Просто... все, гяп, я. Яхше, легендарный сковородки олдик. Харбит он таликте, бити легендарки обчик вамызы. Давайте я на дом этамызы, давайте бити ледник. Давайте бити ликтан обчик корамызы, он ты. Бити ликтан, он ты, кетик. Бар. Икки. 3 4 Ay Охотник. Yana bir bor. Yana bitta legendarni oldik.
Vaşı omat top fot diyor. Polni ligin darkalarını terip çıkmamıştı. Yumpişka bu uji aldık. Polni ligin darkalarını terip terip çıkmamıştı. Bitti bitti. Yani Yumpi hoş. 7 8 Paraşüt var mı? Yok. Yok iken buna kadar paraşüt. 9 Bu var iken 10 Ay malatsi Laklenka. Hoş. Legendar kelani bit birin ketin terip çıkmamızı. Dayısı ya yani legendarni i mifiçski legend ledningni bersen ham yaxshi bo'lardi lekin davay. Bosib tishimiz, bosib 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 tishimiz. Bundoq qilamiz, bundoq qilamiz yaxshi niyatda. Qani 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 qaytib. Yo'q, mana bundoq qilamiz, endi bosamiz. Dirsh. Yo'q kim yana? Mifichski serebrolarni qaraylar. Afiget mifichski serebro. Ay malatsi. Davayci, davayci, davayci. Yumpi chiroyli ekan. Qora yumpini ber aqalli. Qani, ketik. Oxirgi 10 talik. Propusti. Laklinka. Parashut bor ekan bu. Kim? Ay, pidjak. Tushunarli. Dayci, qo'ya 8 ta aylantiramiz endi. Ey, 6 ta ekan. Bittalikdan ketdi, propusti. Ay, xalat. Dırş. Dırş. Ay, всё. Yaxshi. Yaxshi. Endi navbat premium case-ga. E to'xtanglar, nimalar uqti ramka berdi. Ramkani olamiz. Xo'sh, profilga uqti narsalarni qaranglar. Takoy, takoy narsani. Ux, mana bu vashi zo'r turar ekan. Vashi gap-yo, ryukzak oldik bitta. Aha. Pidjaklar oldik shuncha. Mana shortik oldik, maska oldik, uch xil arujalardan nima oldik bizda? A Yumpida Yumpi oldik i pistoletlar oldik, pistoletga skinlar oldik. Xo'sh. I mana bu yerda nima? A skavrotka oldik, legendarni. Mana bu zo'r, siz mana shunda tursin. Xo'sh. RP'ni olamiz. Vot, bizga polni yusik kerak. Okey. Всё, RP-ni ham ko'tarib oldik. Premium case-ga ham ketdik. Premium, premium. Faqatgina 25 ta ochamiz. Birinchi 10 talik nima beradi aytingmi hozir? Birinchi 10 talik 10 talikka bomba bersa kerak. Ko'ramiz. Vangan akasi kim? Men aytmayman, men prosta bilaman-da. Что man bilaman, man afiget yo, qana qilib odam bilishi mumkin oldindan. Bemalol aytvoman, bomba bir bomba berish kerak deyapman de. Shunda ochilibotdi, bomba dang'ilatib beribotdi. Bomba, legendarni bomba. Malatsi, kardinal. Cho? Ведьмани ham beribordi. Afiget. A, всё gap yo. Bitta aylantirishda ikkita narsa, ikkita legendarni i bomba i vedma. Vashe gap yo. Mayo Uazik ber, davayci. Men kerakli narsani aytmayman. Uazik kerak. Men endi oldindan aytmayman, просто menga Uazik kerak. Uazik kerak, shilem kerak, davayci. Davayci, davayci, davayci. Ketdi. Kim? Vashi ko'p kim oldik, lekin bugun bor-ku. Yaxshi. Hozir yana aylantiramiz, bittalikdan 5 marta. Davayci, kaska chiroylimi? Buni kaskasi ham chiroyli. Nu Uazik ber, davayci Uazik, davayci Uazik. Bar. Ay, belin. Yusiga aylantirib yuborman.
Ey cinni. Yüşüsüge aylantır varımma ama onu taşa beremez ey. Yesi yeni ki bu. Koş. Aha. Aha. Rükzak. Çıraylı. De çıraylı. Güde hem çıraylı. Yaxşı. Bu yerden rükzak çıraylı. Ben yoktu rükzak yem. Oz geçe. Rükzak olduk. Bomba olduk. İyi. Bana bu vedmanı yem olduk. İyi. Bana bu kimli yem olduk. Yaxşı. Premium keski kıram. Zotma. Şimdi legendar ni narsalar. Başı zor buldu leken. Xoş. Endi profilli bezatamızı. Çıraylı kılıp bezatamız. Ketti. Vod. Profilga chiroyli qilib vid berdi. Bugungi olgan narsalarimizdan yaxshi profil chotki bo'ldi. Endi biz ham oxirlarga yetib bormoqda. Vashi omadli open case bo'ldi. Ko'rdinglar o'zingizlar ham vashi legendarni narsalarni bosib berdi, lekin gap yo'q. Vashi bomba bo'ldi. Hammalarga rahmat. Shunday chiroyli kontent uchun shunday videoga like bosib, obuna bosib qo'yamizda shu ikkita knopkacha bilan bitta insonni xursand qilishingiz mumkin. Odamdan faqat yaxshilik qoladi, to'g'rimi? Okela, opa-singillar. O'zbek ham bir-biriga podershka qilsin, shu obuna va like bosib qo'yamiz. Hammalarga rahmat, hammalarga omad. Sog' bo'linglar, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr.